Assalomu alaykum, aziz xaridorlarimiz, aziz qizlarjonlar. Do'konimizga zo'r zo'r новинка lar keldi. Bular bir oldim man uni. Man bilan mana qaranglar. Shunaqa chiroyli новинка lar kelgan. Xullas, kelib olaverasizlar. Mana bu 160 minglik ko'ylagimizdan yana keldi. Hozir qorong'i tushib qolyapti mana. Rosa ko'p новинка lar bor. Mana bunaqa новинка larimiz ham, mana oldilari Swarovski tosh, qo'llari bunaqa, etaklari mana shunaqali, judayam zo'r новинка lar kelgan. Xullas, hamma yoq ko'ylak bozor bo'lib yotibdi. Zo'r zo'r ko'ylaklar. Faqat kelib olsanglar bo'ldi. Размер lar 60 gacha bor. Mana bunaqa ipaklar, bunaqa ipaklar. Mana bunaqa горох li xalatlar kelgan. Xullas, выбор imiz judayam ko'p, judayam. Kelasizlar, tanlayverasizlar, hamma выбор sizlarni kutyapti. Mana bularni qaranglar, sumayalarni. Mana bularni judayam ko'p выбор. Faqat kelinglar,